Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlar bilan bugungi 4-chi darsimiz umumiylarning yozuvda ifodalanishi deb nomlanadi. Demak, siz bilan o'tgan darslarimizda harflarni to'liq o'tib bo'ldik va endi sizlar bilan umumiylarning yozuvda qanday ifodalanishini ko'rib chiqamiz. Bunda biz masalan endi harflarni bir-biriga ulab so'z hosil qilib va uni o'qish qoidasini o'rganamiz. Arab tilida 3 ta qisqa unli va 3 ta cho'zuq unli mavjud. Demak, 3 ta qisqa unli tovushlar. Demak, birinchi tovushimizning nomi fatha deyiladi. Fatha deyiladi va u yozuvda harfning ustiga mana bunday belgi bilan ifodalanadi va uning o'zbek tilidagi nomi A deb o'qiladi. A deb o'qiladi. Masalan, misol tariqasida sizning yozuvingizda o'tgan harflarimizdan masalan bu alif harf. Demak, biz alif harfini yuqoriga bunday belgi qo'ysak A deb o'qiymiz. Ko'pchilik talabalar buni alif A deb o'qiydi. U xato hisoblanadi. Bu alif u harfning nomi. Uni yuqoriga mana bunday belgi fatha belgisini qo'ysak A deb o'qiymiz. Mana yana bir misol. Mana bu harfimiz dol harfi edi, ya'ni D deb talaffuz qilinadi. D yuqoriga A mana bunday belgisini qo'ysak D deb o'qiymiz. Yoki mana bu harfimiz ro harfi, ya'ni V ifodalaydi. Demak, mana bunday belgini qo'ysak va deb o'qiymiz. Demak, bu o'qish uchun yordamga keladigan unli tovushlar hisoblanadi. Keyingisi esa bu, demak, hozir siz bilan 3 ta qisqa tovush, qisqa unli tovushlarni o'tamiz. Undan keyin unli cho'zuq unli tovushlarni o'tamiz. Ikkinchisi esa kasra hisoblanadi. Demak, bu nom kasra. Bu harfning ostiga qo'yiladigan mana bunday belgi. Uning o'qilishi esa i deb aytiladi. Mana shu quyidagi yuqoridagi harflarimizdan misol tariqasida olishimiz mumkin. Demak, alif va uning ostiga mana bunday belgi bo'lsangiz, siz i deb o'qiysiz. Demak, dol harfini yozdingiz, yuqorida qolganimizda da deb o'qidingiz, ana endi uning ostiga mana bunday qo'ysak, i deb talaffuz qilasiz. Va yuqoriga a qo'ydik, va deb o'qidik, endi ostiga i qo'ysak, v deb talaffuz qilamiz. Tushunarli. Demak, keyingisi va 3-chi qisqa unlimiz tovushi damma deyiladi. Damma harfining ustiga mana bunday belgi qo'yiladi. Va bu u deb talaffuz qilinadi. Xuddi yuqoridagi harflarni misol qilib olishim mumkin. Alif. Alifning ustiga mana bunday belgini qo'ysak, demak, buni siz u deb o'qiysiz. D'ni ostiga qo'ydik, D deb o'qidik. Endi D'ni ustiga mana bunday belgini qo'ysak, D deb o'qiysiz. V harfi, V harfini ostiga I qo'ygan edik, endi unga U qo'ydik. V deb talaffuz qilib o'qiysiz. Demak, mana bu fatha, kasra, dammalar, ular hammasi bizda qisqa unli tovushlarni bildirib ketadi. Ya'ni A, I, U larni ifodalab keladi. Demak, tushunarli bo'lsa, keyingi 3-tasi esa, demak, nomamiz 3 ta cho'zuq unli. Cho'zuq unli tovushlar. 3 ta cho'zuq unli tovushlar. Bunda bular qanday ifodalanadi? Demak, bularni biz qisqa deb aytib o'tdik. Ana endi 3 cho'zuq unlilar yaxshi deb aytsang, cho'zuq unlilar harflar orqali ifodalanadi. Demak, agar buni A deb o'qidik, endi A deb o'qimoqchi bo'lsak, cho'zmoqchi, cho'zib A deb o'qimoqchi bo'lsak, demak, sizga bu ma'nosini berishim mumkin. Fatha, ya'ni A ga plus bir alif topasiz. Va bu mana bunday bo'lishi kerak. Ya'ni A deb cho'zib o'qiysiz. Mana masalan misol.
demek ki misal veriyoruz. Demek ki misalda B. B bilamiz söz boshlik ko'rinishi mana bunday bo'ladi. Va alifga mana buni ulaymiz. Mana uladik. Va mana bunday holatga keltirdik. Ba deb o'qiysiz, talaffuz qilinadi. Demak, mana bunday talaffuz qilinadi. Ba. Demak, avustdagi mana bunday belgi qo'ydim. Demak, cho'siq uni ifoda etuvchi belgi hisoblanadi. Ba. Yoki K harfini so'z boshlig'i bo'lishi mana bunday bo'lsa, unga A qo'ysangiz K bo'ladi. Demak, qoida bo'yicha shuni aytib o'tishim mumkin. Cho'ziq unli A ifoda etish uchun bir alif orttiramiz har doim. Demak, yana bir misolni keltirishimiz mumkin. Masalan, sin harfi. Va unga alif ortamiz. A. Sabr. Agar mana shu harflarni mana masalan bundoq qilib b aqsi ba bo'ladi. A bu ba. Bu cho'ziq unli. A bu qisqa unli. Sababi bu yerda alif yo'q. Bu yerda esa alif mavjud. Shuning uchun cho'ziq unlini ifoda etdi. K. Mana K. A K bo'ladi. K emas, chunki bu yerda alif bor, cho'ziq unli ifoda etyapti. Endisi s sin. Aqil, sabr. Bu yerda sabr. Demak, bu yerda cho'zilyapti, bu yerda qisqa unli ketyapti. Shundan ham bo'lib olishimiz mumkin. Fatha plus alif, demak, cho'ziq a'ni ifoda etadi. Keyingisi cho'ziq i, ya'ni kasra. Kasraga biz har doim yoy harfini yordamga keltiramiz. Demak, buni berib qo'ysak, aniqroq bo'ladi. Demak, misol xuddi shu misollarni keltirib o'tishimiz mumkin. Masalan, demak, B ga demak, B i. Bu qisqa i, B. Endi shunga yoy ulaymiz. B bo'ldi. Demak, B bo'ldi. Cho'ziq i ni ifoda etdi. K. K'ni cho'zdik, endi K. Demak, bu ki, qisqa i. Endi cho'ziq ki demoqchi bo'lsangiz, yoy ifoda etasiz. Va ki bo'ldi, yoy ifoda etildi. Xo'p, kingisi sa bo'ldim, endi buni masalan si. Bu qisqa bo'lsa, endi yoy qo'shasiz. Si bo'ldi. Mana shunda siz bilishingiz mumkin qaysi qisqa, qaysi cho'ziqligini. Mana bu yerda agar yoy qo'shmaganingizda edi K bo'lardi, C bo'lardi, B bo'lardi. Siz mana yoy harfini qo'shdingiz, demakki siz cho'ziq uni ifoda etdingiz. Har doim shunday holatda keladi. Va so'nggi uchinchi cho'ziq unli tovushi demak bu bo'ladi. Damma plus vo. Damma plus vo. Demak, vo u. Mana bunday holatda kelishi mumkin. Misol. Mana xuddi shularni misol qilib olishimiz mumkin. B. U qildik. Bu bo'ldi. Qisqa u bo'ldi. Endi unga bo'lib ulasak, bu bo'ldi. Cho'ziq u bo'ldi. Endi K. Q. Qisqa u bo'ldi. Bo'lib ulaganimizdan keyin u cho'ziq uga aylandi. Bu Q bo'ldi. C. Endi su. Endi unga vav ulasak, demak vav ulasak, su bo'ldi. Demak, cho'ziq uni ifoda etdi. Mana shu orqali ham siz qisqa va cho'ziq unlilarni ajratib olishingiz mumkin. Mana shu unlilarning yozuvda ifodalanishi xuddi shu mana shu siz yodda qolishingiz mumkin fatha, kasra, dammani ifoda etish mumkin. Va uning bo'lgani cho'ziq unlilar alif, yoy va vav harflari cho'ziq unlini ifoda etadi. Bundan to'rtinchi pan so'raymiz esa nihoyasiga yetdi.